assalomu alaykum azizlar qalaysizlar yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi bugun juda ham zo'r mavzuga keldik amaliyotda juda ham qo'llaniladigan yaxshi ko'rgan mavzularimdan biri uzoq fizika to'plam bo'yicha 131 paragraf yorug'likning qutblanishi malyus qonuni mana hayron bo'layotgandirsizlar nima uchun bu yerga masalalar yozilmagan qaysi masalalarni ishlashimiz deb shu mavzuni chotka qilib tushunib olsangizlar bu mavzuda o'zi qiyin masalani o'zi yo'q o'zlaringiz bemalol hal qila olasizlar tushunarlimi ana demak boshladik yorug'likning qutblanishi o'zi qutblanish nima degani qutblangan yorug'lik qanday bo'ladi qutblanmagani qanday bo'ladi o'shalardan boshlaymiz birinchi birinchi mana yorug'lik nurini elektromagnit to'lqin ekanligini juda judayam yaxshi bilasiz to'g'rimi yorug'lik nuri elektromagnit to'lqin ekanligi sizga yangilik emas endi elektromagnit deyapti mana qarang yorug'lik nuri elektromagnit. uni tarkibida elektr tashkil etuvchi ham bo'larekan magnit tashkil etuvchi ham bo'larkan a mana shu yerga rasmini qo'yaman demak o'sha elektromagnit to'lqinni nima bo'larkan qutlangani bo'larekan endi qutlanmagani bo'larekan mana misol uchun yorug'lik nuri mana misol uchun bitta to'g'ri chiziq bo'ylab tarqaladi-ku, to'g'rimi Xo'p, mana biz uni kattalashtirib chizamiz mana yorug'lik mana shunday katta bir donasi bir dona yorug'lik nurini chizyapmiz va uni kattalashtirib silindr ko'rinishda chizadigan bo'lsak mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi endi kattalashtirib o'rganishimiz kerakda endi o'rganishimiz uchun demak mana shu tomonidan mana mana shu tomonidan qaraganda nima ko'rinadi bizga faqat mana shu narsa ko'rinadi mana dum dumaloq bo'lib ko'rinadi to'g'rimi yorug'lik nurini bittada bitta tolasi tola judayam mayda ho'p mayli demak mana qarang endi buni tarkibida qanaqa bo'ladi elektr tashkil etuvchisi ham bo'ladi mana misol uchun mana bunday bo'ladigan bo'lsa mana ketdi mana bunaqa elektr tashkil etuvchi mana endi teng bo'ladi ularni orasidagi sathlar va tartibli bo'ladi keyin magnit tashkil etuvchisi elektr tashkil etuvchisiga perpendikulyar bo'ladi to'g'rimi masalan elektr tashkil etuvchisi bunaqasiga tebransa magnit tashkil etuvchisi bunaqasiga tebranadida tushunarlimi va ularning ikkalasi ham bir paytda maksimum ikkalasi ham bir paytda eng minimum holatni egallab ketadi bittasi maksimum bo'lganda bittasi minimum bo'lmaydi ularni tushunarlimi ya'ni mana bunaqa ketadi mana nol bo'lganda ikkalasi ham nol ikkalasi ham maksimum bo'lganda ikkalasi ham maksimum xullas shunaqa gaplar ana demak buni mana elektr tashkil etuvchisi mana bu yo'nalishda tebransi masalan misol uchun ya'ni mana shunaqa tebranib ketyapti mana magnit tashkil etuvchisi bunaqasiga tebranib ketyapti mana buni yed deydigan bo'lsa mana bu b ya'ni magnit maydon induksiya vektori bu elektr maydon kuchlanganlik vektori to'g'rimi demak elektr tashkil etuvchisi bunaqa tebranib ketyapti magnit tashkil etuvchisi bunaqa tebranib ketyapti mana tushundingizmi ya'ni qutlanmagan yorug'likda qutlanmaganida mana bu yelardan judayam ko'p bo'ladi judayam ko'p tushunarlimi ylardan juda ko'p va u har bitta elektr maydon tashkil etuvchisini magnit maydon tashkil etuvchisi ham bo'ladi chunki elektr maydon o'zgarganida bu majbur atrofida magnit maydon paydo bo'ladi buni o'tganmiz to'g'rimi elektr maydon o'zgarishi magnit maydonni hosil qiladi tushunarlimi yoki bo'lmasam magnit maydonni o'zgarishi elektr maydonni hosil qiladi bu yangilik emas buni o'tganmiz mana qarang demak elektr tashkil etuvchisi juda ko'p nimalari bor ekan tashkil etuvchilar. bu yoqqa tashkil etgan bu yoqqa tashkil etgan xullas bitir bitir tiqilib yotdi mana bunday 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 va ularga mos ravishda magnit tashkil etuvchilari ham bo'ladi to'g'rimi perpendikulyar yo'nalgan demak hamma yo'nalishda ye va b lar bo'lar ekan endi qarang juda ham ko'p yo'nalishda, hamma yo'nalishda deylik, mayli Xo'p, demak bu qutlanmagan yorug'lik bo'ladi qutlanmagan ya'ni hamma yo'nalishda yelar lar juda judayam ko'p e, yo'nalishda yelar lar bo'lsa ham qutlanmagan bo'ladi juda ko'p yo'nalishda to'rtta yo'nalishda bo'lsa ham hali qutlanmagan bo'ladi qachon qutblangan hisoblanadi qutlangan hisoblanadiyan yuz foiz qutblangan bo'ladi qachon shunday bir hodisa bo'lsinki ana shu yorug'lik nuri nimasida dastasida faqatgina bir dona yo'nalishda ye va b bo'lsin bo'ldi tamom ya'ni yeni Yani. Bı niyam, yani. ye bo'ldi degani b ni ham b ham bo'ladi degani y o'zgaruv o'zgargan joyda b ham paydo bo'ladi dar o'zgaruvchi ham bo'lib tushunarlimi endi qarang bir dona yo'nalishda bu xohlang 10 ta bo'lsin shunaqa yo'nalishda xohlang 1000 ta bo'lsin shunaqa yo'nalishda bo'lsin hammasi tushunarlimi demak hamma elektr tashkil etuvchi va magnit tashkil etuvchilar bir yo'nalishli har qaysi har yoqda bunaqa bo'lib tartibsiz bijir vijir qilib yotgani yo'q ana bu qutblangan bo'lar ekan tushunarlimi faqat mana shu yo'nalishda tebranadi hamma elektr va elektr tashkil etuvchilar hammasi shunaqa yo'nalishda va hamma magnit tashkil etuvchilar shu yo'nalishda tebranadi ya'ni o'zgaradi desak ham bo'ladi tebranadi degani endi biroz xao xatoroqda o'zgaradi desak ham bo'ladi tushunarlimi tebranadi de desak ham nima bo'lmaydi juda ham qo'pol xato bo'lmaydi demak tushunarli a demak mana bu qutblanmagan ekan ya'ni elektr tashkil etuvchi juda judayam ko'p yo'nalishda bor magnit tashkil etuvchi ham juda yam ko'p yo'nalishda bor qutblanmagan bo'ladi qutblangan bo'lsa nima bo'lar ekan bir yo'nalishda bo'lar ekan nechta işte bo'lsa ham bir dona bo'lsin xoh xoh ming dona bo'lsin ya'ni endi qachon qutblanadi qutblanish joyiga kelamiz endi ikki xil qutblanish bor tabiiy qutblanish bor va biz notabiy ravishda ham qutblaymiz yorug'liklarni hozirgi kunda masalan tabiiy qutblanishga nima keladi hozir notabiyga o'tganda juda judayam qiziqarli bo'ladi qaranglar oldin tabiiyni ko'ramiz mana misol uchun tabiiy qutblanish nima mana biror bir muhitga mana n bir bo'lgan muhitdan n ikki bo'lgan muhitga nur tushyapti mana nur juda judayam ko'p yo'nalishda nima elektr va magnit tashkil etuvchilar bor juda judayam ko'p yo'nalishda xullas mana bu qutblanmagan yorug'lik tushyapti-da. endi juda bir betartib bo'lib ketdi Xo'p, mayli nur tushdi shunaqa va bilasizlar bir qismi qaytadi muhit ikki muhit chegarasiga tushganda alfa burchak tushsa alfa burchak qaytadi va bir qismi sinib ichkariga o'tib ketadi agar n 2 n 1 dan kichik katta bo'ladigan bo'lsa bilasizlar burchak kichrayib ketadi to'g'rimi bu endi bizga yot narsa emas endi mana qarang mana qarang shunday bir holatdagi demak qaytgan nurimiz qisman qutblangan bo'lar ekan. tushunarlimi ya'ni ikki muhit chegarasiga tushib bir qismi sinib ichkariga ketdi bir qismi qaytdi ana bu qaytgani qisman qutblangan bo'lar ekan. ya'ni misol uchun bu nima degani mana misol uchun bu qisman qutblangan degani endi de bu mana bir to'da yo'nalishda işte, Y va bular bor edi-ku, juda ham ko'p yo'nalishda endi Kutuplenme bir ikkita yo'nalishdasi qoladida shuni bir ikkita yo'nalishdagisi qoladi mana bir ikkita qolishi mumkin qisman qutlangan degani shunaqa degani tushunarlimi bu sinib o'tgani endi qutlanmaydi qutlanmagan bo'ladi endi qarang shunday bir holat borki qaytgan nur to'liq qutlanadigan holat bor hozir ko'ramiz bundan oldin man bitta misol keltirib ketay mana misol uchun quyoshga mana shunday tikka qaradik qarab ko'rganmisiz yo'q manimcha ertalab qaragan bo'lishingiz mumkin hali endi qizarib chiqayotgan paytida unchalik ham bir ko'zni qamashtirmaydigan paytda to'g'rimi yoki kun botayotganda qaragan bo'lishingiz mumkin ko'zni juda yam olmaydigan payt lekin qoq peshinda yozni chillasida qarab ko'rganmisiz u vobshe sekund ham qaraolmaysiz to'g'rimi nimaga chunki qutlanmagan yorug'lik keladi hamma manbadan qutlanmagan yorug'lik chiqadi hammasidan qutlangan yorug'likni chiqaradigan manbani o'zi yo'q tushunarlimi ana demak hamma manbadan qutlanmagan judayam ko'p tashkil etuvchi ye lari blari bo'ladi to'g'rimi endi nima bo'ldi u ko'zingizga qaragan uf dahshat ya'ni energiyasi kuchlida endi qarang judayam ko'p yo'nalishda ye va blar bo'lgani uchun endi biror bir suvga tushyapti yoki bir shishaga tushib turibdi shishaga ko'zguga emas lekin ko'zguga tushganiga ham qaramaysiz to'g'rimi ko'zgu chunki yuz foiz qaytarib beradi u umuman qutlamaydi ko'zgu masalan sinib o'tmaydida ko'zguga ichkariga işte demak sinib o'tganda biror bir muhitga ana shu paytda qutlanadi qaytgan nur qisman endi qarang suvga tushdi suvga tushib turgan quyoshni aksiga qara olasizmi albatta nimaga chunki bu qisman bu yoqqa qaytayotganida qisman qutlanyapti ya'ni hamma yo'nalishdagi boyagi ye bolar bijir bijir bo'lib yotguvdi ayrimi qoldida endi ayrimi qoldi tushunarlimi endi bunga bemalol qarasa bo'ladi oky ana tushunarlimi hech qanaqa ko'zni olmaydi demak endi bu yerda mana singan nur ohem qutlanmayapti endi singan nur ham qisman qutlanadigan holat bor qarang hozir ko'ramiz shu narsani demak buni mayli o'chiraman qaytadan chizaman ho'p mana ikki muhit chegarasiga yana qutlanmagan yorug'lik nurni tushiramiz n bir bu n ikki muhit Çüştü, yani mana tushdi endi shunday burchak ostida tushsinki u ya'ni shunday burchak ostida tushsinki ikki muhit chegarasiga mana bu yoqqa sinib ketadigan va qaytadigan nur bir biriga perpendikulyar bo'lsin alfa burchak ostida tushsa alfa burchak ostida qaytadi bbitta burchak ostida sindi mana nurlarni yo'nalishini ham chizib qo'yaylik mana qaytgan nur bilan singan nur orasidagi burchak mana perpendikulyar bo'lib qolganda qaytgan nur to'liq qutblanadi yozib qo'ying yozib qo'ying mana ikki muhit chegarasiga nur qandaydir burchak ostida tushyapti va qaytgan nur singan nurga perpendikulyar bo'lgan paytda yozing qaytgan nur to'liq qutblangan bo'ladi singan nur qisman qutlangan bo'ladi deb yozing tushundingizmi ana shunaqa yozib qo'ying ho'p demak endi o'sha şey, davomidan yozasiz endi ana shu qaytgan nur to'liq qutlanadigan tushish burchagi ya'ni qaytgan nur to'liq qutlanadigan yorug'likning tushish burchagiga bryuster burchagi deyiladi deb yozing mana shu mana shu holat kuzatilgan paytda mana shu to'qson gradus qaytgan nur bilan singan nur orasidagi burchak to'qson gradus bu bo'lganda tushish burchagimizni nomi bizda bryuster burchagi deb ataladi bruster mana bunaqa qilib qo'yaman geometriya o'qiganlar yaxshi tushunadi demak bryuster burchagi tushunarlimi Mana manabu tushshburhagimiz Brewster burchagi bo'lib qoladi qachon ekan qaytgan bilan singan orasidagi nur orasidagi burchak 90 bo'lganda bu endi Brewster burchagini topishni o'rganamiz mana sinus alfa taqsim sinus beta e, sinus beta teng bo'lardi nimaga n 2 taqsim n 1 ga. endi qarang alfa alfaga bettani qo'shsam 90 chiqish kerakmi yoki bo'lmasa mana keling cho'zib yozaman alfa plyus betta plyus to'qson gradus teng bir yuz sakson gradus bo'lishi kerakmi bu bu nima emas nimaemasku alfa to'qson va beta jami bir yuz sakson bo'lishi kerak mana chunki bir yuz sakson gradus demak shunda bettani topib qo'ysam alfa bir e, yuz to'qson gradus to'qson gradus minus alfa bo'ladi mana shu yerdan topsam mana bu yerga olib kelib qo'yaman keyin mana sinus alfa taqsim sinus to'qson gradus minus alfa desam teng n ikki taqsim n bir desam nima bo'ldi sinus alfa taqsim sinus bta mana bu nima bu da 90 minus alfa da nima bo'ladi kosinusga o'zgaradimi ana sinus alfa taqsim kosinus alfa nimaga teng sinusni kosinusga bo'lsak tangens, tangens alfa kelib chiqadi ana tangens alfa teng n 2 taqsim n 1 bu yerda alfa bruster burchagi tushunarlimi alfayimiz nima ekan bruster burchagini topish formulasi ekan tushunarlimi qachon to'liq qutblanar ekan qaytgan nur bryuster burchagi e ostida tushganda Tushunalimi? ya'ni qachon u bryuster burchagi e bo'ladi shunday burchakda tushsinki nur muhitdan qaytgan va singan nur o'rasidagi burchak nima bo'lsin ana malades 90 bo'lsin demak mana bu tabiiy qutblanish bu yani endi notabiiy bo'lgan qutblanishga nimalar kiradi hozir ko'ramiz mana notabiiy qutblanishga shunday hozir ko'zoynaklar chiqyapti ko'zoynaklar mana rasmda ko'rishlaringiz mumkin u nurni nima qilib beradi qutblab beradi kechki payt taqadigan ko'zoynaklar masalan kech payt mashinada yurgan payti ham bir ayrim befarosatlar bor Men дальний yoqib yuradi ya'ni uzoqni yoritadigan faralarni yoqib yuradi Ula, ular ularga ham ta'sir qilmaydi masalan o'sha palalizatorli ko'zoynakdan taqib olsak endi polarizator nimaligini hozir tushuntiraman xudo xohlasa ya'ni notabiiy qutblanish ya'ni biz majburlab qutblantiramiz qandaydir muhitdan o'tkazib tushunarlimi endi ishimiz shu şu. tushunarli demak shunaqa ko'zoynaklar bor ekan to'g'rimi nima qiladigan yorug'likni qutlab o'tkazib beradigan anai qora ko'zoynaklar bor-ku, u juda ham prostoy xiylisi u Juda ham prostor prostoy oddiy xilida oddiy Oddiy qutblarga chiq hisoblanadi ya'ni qora ko'zoynak shunday taqib yuradi-ku, yuradiku blatной bo'lib u qutblar faqat intensivlikni kamaytirib beradi xolos ham judayam nima qo'pol qutlagich desa ham bo'ladi keyin tonirovkalar to'g'rimi tonirovkalarni bilamiz moshinaga pit qilib qo'yadi yoqdan qarasang ko' tashqaridan qarasak ko'rinmaydi ichkaridan qarasak ko'rinadi xullas uni ham o'sha mana shu qonuniyatlar bilan tushunishingiz mumkin bo'ladi tushunarlimi tонировка ham demak yorug'likni qutlab o'tkazib berar ekan ichkariga shuning uchun ichkari salqinroq bo'ladi soya bo'ladi tashqaridan qarasak u xullas uyog'i fikrlab yetib boradigan narsalar demak endi ikkinchi malyus qonuni deb yozasiz malyus qonuni demak malyus qonun endi malyus bir kuni mana turmalinda tajriba o'tkazadi ya'ni qut yorug'likni qutlash bo'yichada turmalin degan narsa turmalin ho'p turmalindan nurni o'tkazib ko'radi mana mana turmalin degani shu yorug'lik qutlab o'tkazib beradigan nimada modda shunaqa qutlab o'tkazib beradi boyagi g'alati narsa demak mana turmalin tekisligi mana mayli shuni qiyshiq qilib chiroyli qilib chizib beray mayli kelinglar shu nima bo'lmasin mana bunday bo'lib tursin mana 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 shu tekisligi keyin buyoqqa yana bitta turmalin qo'yamiz kerak bo'ladi hozir bizaga demak polyalizator deb ataymiz bizlar buni polyalizator polyalizator ya'ni yorug'likni qutlab beruvchi shaffof muhit desa shaffof demaylik muhit yorug'lik qutlab beruvchi muhit yoki optik jism desak ham optik asbob desak ham bo'laveradi palyalizatorlarni ya'ni o'sha şey ko'zoynakka palyalizatorlik ko'zoynaklar bo'ladida o'zi palyalizatorli u televizordan ham maqtaydiku ko, palalizatsion ko'zoynaklarni xarid qiling hoziroq shop bir narsa bir narsa deb o'shanaqada şey reklamada ham juda yam ko'p ko'rsatishadi ho'p demak nima bo'ladi mana malyus tajriba o'tkazgan paytida bu yoqda mana i maksimal tarzda keladi masalan nur mana nurni tushiryapti va bu yerdan o'tgandan keyin ya'ni birinchi qutlagichdan ya'ni turmalindan o'tgandan keyin intensivligi kamayganini ko'radi mana bu yerda intensivlik i nol i maksimal taqsim ikki bo'lib qoladi ya'ni ikki marta kamaytirib beryapti nima qilyapti bu palalizator bu yoqdan qutblanmagan yorug'lik kelyapti ya'ni har tomondan elektr va magnit tashkil etuvchilari bor bu yoqqa o'tgandan keyin nima bo'ladi mana iat Palelizat, palalizatorlar mana bu yerda yozib chizib qo'yaman bir, bir tekislik bo'yicha qutlab beradi masalan mana unaqa bo'ladigan bo'lsa palalizatorni shakli ya'ni qutlash tekisligi faqatgina mana shunaqa tebranib kelganini o'tkazib yuboradi u tushunarlimi mana bunaqa tebranib kelganini o'tkazib yuboradi z shunaqa bo'lsa hozir bu yerda ham shunaqa bo'lishi mumkin yoki palalizator mana unaqa bo'lishi mumkin mana xuddi shunaqa razmerda va mana unaqa endi qaysisini o'tkazadi mana unaqa tebranib kelganni o'tkazib yuboradi bunaqa tebranganni yoki qandaydir burchak osti tebranib kelganni o'tkazmaydi tushunarlimi va mana shu to'qson gradusga biroz og'ganlarni ham o'tkazib yuborish mumkin bu yerda ham mana mana shunaqa emas salgina qiyalab kelayotganlarni ham o'tkazib yuborishi mumkin tushunarlimi lekin unchalik ko'p qo'pol xatolik qilmaydi e bogi bunday qiyshayib kelganlarni ham o'tkazib o'tkazioi tushunarlimi ana demak de yani bu yerda ham mana i intensivlikka ega bo'lgan yorug'lik tushib turibdi o'sha birinchi palalizatordan o'tgandan keyin ya'ni turmalindan o'tgandan keyin nima bo'lar ekan yarmi qolar ekan o'sha intensivlikni tushunarlimi endi bu ham yani mana misol uchun bu mana shu tekislikda e, nima qilyapti nima qilyapti nima qilyapti qutlayapti ha qutlayapti ya'ni faqat mana shu yo'nalishdagilarni o'tkazyapti va yarmi qoldi intensivlikni bu buyoqdan tushayotgan yorug'likni intensivligini yarmi qoldi polyalizatordan o'tgandan keyin endi bu buyoqda nima bo'ladi ya'ni bu i nol degani polyalizatordan o'tgandan keyingi intensivlik i m degani ya'ni maksimal intensivlik mana shu polalizatsion qurilmaga tushayotgan intensivlikda keyin ikkinchisi ham yani, palyalizator bo'ladi uni faqat biz uni analizator deb nomlaymiz analizator bu analizator degani mana bu palelizatsion qurilma nechi ya'ni qanday effekt bilan bizlarga qutlab berdi o'shani tekshirib beradi agar bu ham mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa bu yerda hech qanday muammosiz o'tib ketaveradi un chunki bu yerda mana kelyotdi, shunaqa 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 o'tib ketyapti bo'ldi tamom mana shu yerga rasm qo'yib yoramiz tushunarlimi mana shunday kelyotindi to'g'ridan to'g'ri o'tib ketaveradi chunki mana bu qutblagich faqat shunaqa bir yo'nalishdagisini o'tkazadi bunaqalarni o'tkazmaydi bu bu ham shunaqalarni o'tkazadi bu yerdan muammosiz o'tib ketaveradi va hech qanday o'zgarish bo'lmaydi tushunarlimi endi biz palalizatsion qurilmani mana shuni bunaqasiga emas endi bunaqasiga emas ya'ni analizatorni analizatorni mana bunaqa qutlaydiganga qo'yib qo'ysak mana ya'ni bu yerdan o'tadi mana bunaqa qutlangan yorug'lik ya'ni mana shu yo'nalishdagi tebranadigan yorug'liklar o'tadi bu yerdan mana birinchisidan ikkinchisiga kelganda ki to'p tamon uyog'iga o'tolmaymi chunki boya gaplashdik mana bunaqa tebranib kelgan narsa bundan o'ta olmaydi to'g'rimi ana demak uyog'iga hech narsa o'ta olmay qoldi endi bu mana endi bu qandaydir burchak ostida bo'lganda endi qandaydir burchak ostida burib qo'yadigan bo'lsak endi qandaydir bir kelinglar mana shunday turibdi burchak ostida turibdi ya'ni bu tikka bunaqa kelyapti endi u yoqqa o'tganda intensivlik yana kamayadi yana kamayadi tushunarlimi qandaydir burchak ostida turganda e, yana kamayadi yana kamayib o'tadi boyagi to'qson gradus bo'lganda umuman intensivlik ya'ni hech narsa ko'rinmay qoladi mana bitta polarizator turibdi bunaqasiga qutlaydi bittasi turibdi bunaqasiga qutldi mana shunday qo'yganimizda ikkita kesishgan joyda umuman hech narsa ko'rinmaydi qop qorong'i bunday qilib kelsak mana bunday qilib kelsak bir narsalar ko'rinadi ko'rinadi va mana bunday qilganimizda ikkalasi ham bir xil tekislikda qutlaydiku mana bunaqasiga qutlaydi bu ham bunaqasiga qutlaydi mana ikkalasi ham bir xil tomonga qutlaydi nima bo'ldi bitta o'zi ko'rsatib turganda qanday ko'rsatsa ikkitasini ustiga qo'yib qo'ysak ham yana shunday ko'rsataveradi ya'ni endi intensivlik kamaymaydi ustiga bunday qo'ygan lekin mana bunday qo'ygan paytimizda polarizator bilan analizator nima bo'ladi umuman mana shu ikkitasi kesishgan joyda hech narsa ko'rinmay qoladi tushunarlimi mana bu palalizatorni ustiga buni qo'ysak hech narsa ko'rinmaydi U yoq tum tuman qop qorong'u bo'ladi tushunarlimi oky demak endi bu yerdan o'tganda qanaqa qonuniyat kechadi ya'ni analizatordan ham o'tgandan keyin iimiz i nol kosinus kvadrat fi qonuniyat bilan o'zgarar ekan i nol degani nima edi palyalizatordan o'tgan yorug'lik intensivligi edi palalizatordan o'tgan i nima analizatordan o'tgan yorug'lik bo'lyapti tushunarlimi endi mana bu fi nima fi mana palalizator bilan analizatorning qutblash tekisliklari orasidagi burchak mana şey. misol uchun mana palalizatorimiz mana shu tekislikda qutlab turibdi mana analizatorimiz qandaydir burchak ostida qutlab turibdi mana va analizator bilan palalizator orasidagi ya'ni qutlash tekisliklari orasidagi burchak fi tushunarlimi bo'ldi ana demak agar siz mana bu yoqdagi bilan bog'lamoqchi bo'lsangiz mana mana hmm, bu yoqdagi yani mana bu yoqda i bo'ldi demak bu yerda i nol bu yerda i m ya'ni maksimum bu bilan buni bog'lamoqchi bo'lsangiz mana Nori, ima, yani, i nolni o'rniga i maksimal taqsim ikkini qo'yib qo'yaverasiz i teng i maksimal taqsim ikki kosinus kvadrat fi bo'ladi tushunarlimi bo'ldi mana mana shu bilan mana shu narsa o'zi malyus qonuni shu tushunarlimi bularni ikkalasi ham o'zi aslida polalizator lekin nimaga ki ikkinchisi analizator deb nomlanadi boyagi bu, bundan o'tgan yorug'lik qanchalik darajada zo'r qutblandi o'shani tekshirish uchun analizator qo'yiladi analizator deb nomlanadi lekin aslida ikkalasi ham polalizatsiон e, material bo'ladi tushunarlimi ana bo'lmasam demak manimcha chotki tushundingizlar deb o'ylayman yaxshi yetib bordi deb o'ylayman demak bir yuz o'ttiz birinchi paragrafmiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi e, darslarimizga videolarimizga layk like bosib qo'ying salomat bo'ling keyingi darslarimizni kuting Aman bo'ling